Fazilat tərbiyesi ata-anadan başlandı namlı kitabının davamı huzurunlarda. Mikrofon aldıda Alinur abla Seydər. Zehinni içişinin müqəddimisi bədən məşqi. Adamның səzgü əzaları çoğ mığının hər xil uçurlarga erişidiki kəm bolsa bolmaydigan mühim qoral. Əgər bala tərbiyesini başlaşdan burun muş qorallarning unumdorligi eng yaxshi holat keltirilsa, undaqda bala tərbiyesida əgri yollarni azroq besib, az kuch bilan ko'p ish qilg'il bo'ladi. Men anglash, ko'rish, purash, tetish, tutish sezgilari ichida eng avval Williamning anglash sezgisini chiniqtirdim. Chunki bu vaqtning anglash sezgisi eng burun shakllandi. Fiziologiya tadqiqotining isbotlashicha, bu vaqt onaning qo'zg'idagi chog'dala ovozga nisbatan inkas qaytara oladi ekan. Kichik William qo'rsaqdagi chog'dala Margaret ikkimiz muzik kechiligiga baratdik. Yoki bo'lmasa dalaga berib, tabiatning ovoziga quloq solatdik. Ba'zida Margaret balaning qo'zg'ida tinmay midirlayotganligini sezdi ekan. Biroq eqiyotgan suv, qushlarning sayragan ovozi, larzon, yaqimliq muzikalarni anglaganda ona bola ikkalan tinch va ozoda kayfiyatga cho'midi ekan. Balkim onasining qo'zg'ida ko'ngan odat bo'lsa kerak. William tug'ilgandan tortib ritmliq ovoz, yaqimliq muzikalarga noit amroq edi. O yig'lisila Margaret iskripga chelib beradi. William bo'lsa ko'zlari bilan muzika ovozini to'xtamay izlaydi. O ovozning onasi bar tarafdan kelayotganligini bilgandan keyin yig'dan to'xtabla kulib ketadi. William cho'nglarni do'rashni yaxshi ko'radi. Bir qatim kichik dumboqchilib uni o'ynatib O kichik qo'llari bilan karvatini chekib, mening ritmimga moslashtirib ovoz chiqara oladi. O chiqargan ovozda hatto ritm o'zgarishlarimi ifodalanib turadi. Men bu bayqishimdan bak xoşallandım. Chunki texi amdil 3 oylik bo'lgan William shunda qisqa vaqt ichida ancha oddiy bo'lmagan aşır ritmlarni esida tutib olgan edi. Shu chaqda kallamdan kichik Williamning as saqlash qobiliyatini muzik orqali chiniqtirishdan iborat yaxshi bir o'y kashdi. Williamning balalik davri onasining naqsh qo'shoqlari ichida o'tdi. Margaret Williamning muzikaga bo'lgan qiziqishini qo'zg'ash uchun xalq naqshlarini alaydan o'rgangan bo'lib, yaqimliq ovozda Williamga aytib beradi. Bir qatim Margaret kutubxonaga yugurib kirib, balaga qarab beqishimni aytdim. Chiqib qarasam, bo'g'imiz ko'zlarini to'g'risi tikkan holda qandaqdir ahanga g'ingshigandek ovoz chiqarib yotadi. Diqqat bilan tingsam, mening uyim o'rmonliqda degan Italiya naqsining ahangi ekan. Kichik William yana texin naqshning mazmunini to'g'ri tushuna oladi. Margaret skripka yoki gitar bilan sho'x muzikalarni chalganda u chavakchilib opsiga ayishib andimunda g'ingshib qo'yatdim. Men gitarning tuvan ahangli tarsida uzun ahangni chalsam, Williamning ko'zlari chekchib, chiroyi qo'rqqandek tusga kiratdi. Balalar xo'shallik va xafaliklarini eng dastlabda ovoz orqali ifodalaydi. Shundaqla yana ovoz orqali har xil g'idiqlashni qabul qiladi. Tasalliga erishidi. William yig'laganda Margaret ikkimiz yeniga berib, Onunğa yumşaq talaffuz gap qilsaqla, u yig'idan to'xtaydi. Ba'zida u karvatida qimirlab, bearam bo'lganda, opasining ovozini anglasla, darhol teshinatdi. Bu vaqtlar otasining gapini tushunishi notayin. Biroq bu vaqt har qancha kichik bo'lgan taqdirdimi, otasining gapiga inkas qaytara oladi. Vaqt o'tgan sari bu vaqtlar yana har xil ovozlarning logikalik bog'lanishini tepib chiqa oladi. Shunga bu vaqtlarga cho'qim ko'proq gap qilib berish. Her xil ovozlar orqali ularning cho'ng ming'isini g'idiqlab, zehnini etishga harakat qilish kerak. Meningcha, ko'rish quvvati mashq orqali bolalarning ko'zitish iqtidori va hukm qilish iqtidorini yetildirgili bo'ladi. William tug'ilmasdilar, biz uningga chiroyli rasm, rangdor qo'nchoq degandek sho'x rangli narsalarni tayyorlab qo'ygan edik. Uning ko'zitish iqtidorini chiniqtirish uchun uning xonasini yorqin ranglar bilan bezidik. Tamgı chiroyli rasmlarni asdiq. Bu vaqtlar karoti bilan kichik yotgandimi, rangli rasmlar ko'zga cheliqib turadi. Ko'rish quvvatini g'idiqlash bolaning zehnini etishga bek foydali. Xuddi ovoz o'xshash rangmi nurg'un uchurlarni yetkazib beralaydi. Masalan, qizil qizg'inlikni ifodalasa, ko'k sovuqqonlikning simvoli. Seriq bo'lsa kishiga illiqlik tuyg'usi ato qiladi. Halbuki, aralashma ranglar texmi murakkab ma'nolarni ifodalaydi. William bu vaqtidala apisi onunğa xilma-xil rangli rasmli kitaplarni ko'rsatishga boshlagan edi. William bo'lsa bularni qiziqish bilan ko'ratdi.
ko'rib etib, to'xtamay birmilan deydi. Rasmlarning o'zgarishi bilan uning chiroy ifodasimi o'zgarib turadi. William azroq cho'ng bo'lgandan keyin biz uningga texim ko'p rasmlarni elib berish bilan billa yana bo'yoq, qog'oz va qalamlarni elib berib, xohlagancha sizishga qo'yib berdik. Ma'lum ma'nodan aytganda, odam bolalari bilan hayvon bolalarining hech qancha farqi yo'q. Har ikkilisi madaniyatlik dunyodagi har xil bilimlarni tushunmaydi. Ammo kishini hayron qoldirdig'ini, hech nimani bilmaydigan bu kichik hayvonlar nihoyat kuchli san'at tug'ma talantiga va rang tuyg'usiga ega. Ularning bu jihatdagi iqtidoriga cho'ng odamlar yetishmaydi. Williamning rangi bo'lgan tonishini cho'nqirlashtirish uchun uningga bo'yoq elib berdim. Savatchanlik bilan ranglarni tonitdim. Birer oy o'tgandan keyin u nurg'un ranglarni tonib oldi. Qizil, seriq, ko'k qatorliq ranglarni bir qarabla deb beribli qolmay, yana yaqin ranglar o'ttirsidagi inchik farqni aytib beralaydigan bo'ldi. Uning to'g'riligi mendek muallimni qoyil qildi. Williamga rasm o'rgatgandan boshqa, doim uni sirtqa olib chiqib, tabiat dunyosidagi turli ranglarni kuzatishga yetakladim. U yiroqdagi tog'larni, osmonni kuzatib, qora ko'k bilan havo rangining farqini bildi. Kashki shafaqni kuzatish orqali qova chechigi rangining qizg'ish rangi o'zgarganligini ko'rdi. William atrofidagi ranglarni kuzatish orqali o'tkir kuzatish iqtidoriga ega bo'ldi. Eng muhimi, bu xil kuzatishga mohir qobiliyat uning zehn taraqqiyotida tasavvur qilg'usiz rollarni o'ynadi. Professor Hoyes uzoq mezgil tadqiq qilish orqali bolalarning badan harakati bilan aqliy qobiliyatining munosabati nihoyat zich ekanligini bayqadi. Agar bir odam bola vaqtidan tortib ham qo'lni, ham mingini ishlatadigan faoliyatlar bilan ko'proq shug'ullanib bersa, undaqda u kelgusida o'tkir mingiga ega bo'la oladi. Shunga professor Hoyes bolalarga bilim tarbiyasi olib berishdan avval ularga to'g'ri qiyofat va harakatni o'rgatishni tashabbus qiladi. Balalarning harakati aslida qalaymaqan bo'lg'achqa, badan holati tarbiyasini olib berish ta'sirrak. Odatda cho'nglar balalarning to'xtamay u yoqdan bu yoqqa chepib yurganligini ko'rsala, jim turishga buyruq qiladi. Bundaq buyruqning balalarga qilchim foydasi yo'q. Aksicha, balalarning qanday qilishni bilmaydigan ahvolga tushirib qo'ydi. Balalar mush xilma-xil harakatlari ichidan o'ziga foydali harakatlarni tepib chiqadi. Bu ularning mingisi bilan badanning moslashishining boshlanishi bo'lib hisoblandi. Professor Hoyes ota-onalar bolalarining harakatlashishga ilhom berishi, ularning harakat jarayonida to'g'ri qiyofatni o'rganib olishi va o'zlari qilmoqchi bo'lgan ishlarni tamomlashiga yordam berish kerak deb qaraydi. Bu xil moslashish mashqini alohida o'rinlashtirishning hojati yo'q. Faqat kundalik turmushdagi mashq orqali ko'zlagan nishonga yetkili bo'ladi. Margaret ikkimiz Williamning to'g'ri mingish holati va narsalarni elish, sut botilkasini ching tutish, yuzini yuyish, oyoq ipini chigish qatorliq kundalik turmushdagi xilma-xil harakat faoliyatlarini mashq qildirishga intayin ahamiyat berdik. Biz uningdan muhim nuqtani egallashni talab qilish bilan birga o'rgangan harakatlarini texmi to'g'ri, texmi tez qilishga ilhomlantirdik. Oyog'ining ipini chigish uning yoshidagi bolalarga nisbatan qiyin bir ish. Dastlabda uningga harakatning to'liqini o'rgatmadik. Bir butun jarayonni bir qancha oddiy bo'laklay bilib, uning mashq qilishiga yetakchilik qildik. Shundaqdimi William bu ishda sabrsizlik qilib, hamisha ipni yeshalmas qilib chegib Margaret William bilan oyoqning ipini tez ham yaxshi chegish, ondan yana tez yeshdi baslishdek yaxshi amalni o'ylab topdi. William yangishga oldirib, ipni yeshalmaydigan qilib chegib. Birinchi qadamda Margaret atay uni o'ttirib berdi. Biroq ipni yeshdigan chaqda Margaret ipni yenik bir tatib yeshib. William o'zi chegib ipni har qancha qilib yeshalmadi. Mosh ishdan keyin William oyog'ining ipini chekkanda hapala-shapala yeshilmas qilib chegib etmaydigan bo'ldi. Har qanday ishni yaxshi qilish uchun savatchanlik bo'lish kerakligini tushunishga boshladi. Balalarning turli sezgilarini baldıroq qo'zg'atish, balalar mingi nervlarining taraqqiyotini unumli ilgari surib, kelgusida balalarning aqliy qobiliyatini oshirishga foydali. Williamning narsalarni farqlantirish sezgisini chiniqtirish uchun amala o'yinni ijod qildim. Bu o'yinni mundaq o'ynaydik. Avval Williamning ko'zini tangib qo'yatdim. Ondan uningga tonish bo'lgan turli narsalarni siltatdim. O shakli va sifatiga asosan ularning ismini aytib berdim. Bir qatim bir apelsinni uning qo'liga tutqizib qo'ydim. U silab beqib, "Olma" dedim. Men uni eskartib, "Postini obdaroq silab baqqan, u rostila olmami?" dedim. William birdam silgandan keyin yana olmish ekanligini dedim.
Onun köprək körüdüğünü alım bolğaşqa şundaq degan edim. Mən onundan obdaraq oylab baqqın, almının postu qandaq deb so'radim. U o'ylab olgandan keyin siliq dedi. Ondaqda qo'lingdagisichu siliq emaskan. Sen ko'rgan mevalarning ichida qaysilarining cho'nliqi olmadak, ammo posti olmadak siliq emas. William turib qoldi. Ayni chog'da u amdil 1 yoshga kirgan bo'lib, barangi, olma, apelsin, nashbut, pomidor qatorliq shakli o'xshib ketadigan narsalarning postining qandaqligi to'g'risida tajribaga ega emas edi. Lekin ularning hammasini ko'rgan va tutib boqqan edi. Biroq u yanil deb bermadi. Taqatsizlanib apelsinni mijib qo'ydi. Men uning bu harakatiga diqqat qildim. Ham yana ko'rsatma berishga boshladim. Barangi, olma, apelsin, nashbut, pomidorlarning qaysilari qattiq, qaysilari yumshoq. Barangi, olma, nashbutlar qattiq, apelsin bilan pomidor yumshoq. Meningcha buning nimaligini endi bilding-ku deyman. William birdam o'ynab olgandan keyin xo'shal holda "Apelsin!" deb vaqirdi va ko'zini tangan latini elvatdi. Men uning qo'lini tutib olib, "Nimishqa apelsin bo'ladi? Pomidorning postim o'xshashli yumshoq-ku?" deb so'radim. William qat'iylik bilan "Albatta apelsin, chunki uning posti pomidornikidek siliq emas" deb javob berdi. Margaret ikkimiz kulib ketdik. Aslida Williamning narsalarni farqlantirish sezgisini mashq qildirmoqchi edim. O'ylamagan yerdan bu ish bilan uning logikalik tafakkur iqtidorimi o'sib qoldi. William 3 yoshga kirgandan keyin biz uning uchun bir qism gimnastika harakatlari loyihalab berdik. Chunki 3 yoshdan 6 yoshgacha bo'lgan mezgil bolalarning muskullari taraqqiy qilgan halqiliq mezgil. Williamning badanini normal taraqqiy qildirish uchun gimnastika harakatlarining loyihasida professor Hoyston maslahat so'radik. Uning qarashicha, bu mezgildagi gimnastika mashqi yo'l mengishni asos qilish kerak ekan. To'g'ri mengish holatini egilash uchun avval badan tangpunligini saqlashni o'rganish kerak. Shunga biz William uchun izlab mengish o'yinini loyihaldik. Bu o'yinda yerga bor bilan tuz siziq sizdik. Siziqning ustiga oyoq izini sizdik. Ondan Williamni siziqni bo'ylab, yana kelib siziq ustidagi oyoq izini izlab mangdirdik. Badanning tangpunligini saqlash uchun William xuddi darvozalardek butun diqqati bilan mang'atdi. Agar William ehtiyotsizlikdan oyoq izining sirtiga chiqib ketsa, apisining jazosiga uchraydi. Atalmış jazo tan jazosi bo'lmasdan, balki uning inkini chimdab qo'yish edi. Biz buni saqol tortish deb ataydik. Amaliyot isbotladiki, bu usul orqali bolalarning yo'l mang'andagi ravrus qiyofatini yetildirib chiqqili bo'ladi. Gimnastika mashqidan boshqa yana Williamga qo'l hunarini o'rgatdik. Biz uningga o'yinchiqni nihoyat oz elib berdik. O'yinchiqlarini asosan u o'zi yasagan edi. Mening bayqishimcha, balalarning hammasi loy va suv o'ynashga amroq keladi. Men Williamga azroq sig'iz to'p akilib berdim. Bir qancha qilibmi yasab berdim. U loydan har xil narsalarni yasashga kirishdi. Ondan men uning yasagan narsalarini peshda tavlab, sopol buyumlarga aylantirdim. William yasaganlarining chiroyli sopol buyumlarga aylanganligini ko'rib, xo'shalligidan chavak chilib